Lekin maktabda aqlli ko'rinish qiyin emas ekanda. Siz zo'r o'qishingiz shart emas, boshqalar o'qimayotgani yetadi. Men she'r yodlardim. She'r yodlashni juda ham yaxshi bilaman. Birinchi to'r qatorini zo'r yodlaysiz va ishonch bilan aytib berasiz. Bo'ldi. Qolgani kerak emas. Ishonch bilan aytardim mana. Bolalik kunlarimda, uyqusiz tunlarimda ko'p ertaga eshitardim. So'ylab berib bo'ldi, Mirshakar o'tirib eshit. Orqa qatordan kimdir turadi, aytchi, bolalik kunlarimda xo'sh. Вот bechara bola yodlagan oxirigacha, unga to'g'ri. Mirshakar, молодец, oxirigacha bo'lmasa ham zo'r aytib berdi, ishonchim komil, so'rasam oxirigacha aytadi.